Aslanboy haqida yuzta fakt. Qani ketdik. Aslanboy ismi Aslan. Jizzax viloyatida tug'ilgan. Aslan 2004-yilda tug'ilgan. Millati o'zbek. Oilada 2 farzand, singlisi va o'zi. Maktabni bitirgach kollejda o'qimagan. PUBG o'yinidan oldin Free Fire o'yinini o'ynagan. Buning sababi birinchi telefoni juda kuchsiz bo'lgan. Ham ismi Baqvat degan ma'noni bildiradi. İlk bor PUBG'ni akalardan o'tkazib olgan. Birinchi PUBG'ni 20 FPS'da o'ynagan. 9-chi sinflik vaqti PUBG'ni o'ynashni boshlagan. PUBG o'yinini 6-chi mavsumdan o'ynashni boshlagan. PUBG o'ynash uchun atayin uxlab qolib maktabga ham bormagan. Birinchi telefoni bilan 8 oy PUBG o'ynagan. Yil noyabr oyida S8 Plus telefonga o'tgan. Shundan so'ng 60 FPS'da o'ynashni boshlagan. O'sha vaqtlarda asosan sinov kartasida o'ynagan. Senator bilan ham o'sha vaqtda bir-biriga qarshi o'ynagan. S8 Plusdan keyin iPad 8ga o'tgan. iPadda 2 hafta davomida o'ynagan. iPadi sinib qolib yana S8 Plus telefoniga qaytgan. 2 oydan so'ng xolasi iPhone 8 Plus olib bergan. Aslanboyning oldingi niklari bu Polo Monkey bo'lgan. Do'stlari va do'stlari kelajakka ishonmagan. Maktabdagi yig'ilishlarda hamma uni yomon qilib ko'rsatishgan. Karantin paytlarida 8 soat uxlab, 6 soat PUBG o'ynagan. O'sha payt TikTokga videolar joylab boshlagan. Telegram kanalida obunachilar soni 76 mingdan ortiq. Auditoriyasining 80%ini yosh bolalar tashkil qiladi. Aslanboy sigaret chekmaydi. YouTube'dagi 100 mingta obunachisi uchun beriladigan kumush knopkani Oybek Rayimberdiyev yordami bilan olgan. Aslanboy bookmaker kompaniyalardan reklama olmaydi. 20 ming obunachisi bor vaqtda bookmakerlar Oyga 4 ming dollar pul taklif qilishgan. Keyinchalik Oyga esa 20 ming dollar, yiliga esa 300 ming dollar pul taklif qilishgan. Hozirda asosiy homiylari Entercross va GamePoint. 2022-yil 10-sini tug'ilgan kuniga iPhone 13 Pro Max sovg'a qilgan. 2023-yilda esa otasiga Malibu 2 avtomobilini sovg'a qiladi. Aslanboy tabiatdan juda rashkchi hisoblanadi. Aslanboy uylanganidan keyin ayolni hech kimga ko'rsatish niyatida emas. Qora qizlar Aslanga yoqadi. Ammo qora tanli xotin dadasi uydan haydab yuborishni aytgan. Doktor Sardor Gang bilan konfliktlar bo'lib o'tgan. Hozirda Sardor Gangni normalni bola, lekin miyasi yo'q degan fikrda. 2023 yilda maqsadlari bu kiyim do'koni ochish va kiber sportga taalluqli biznes boshlash. 2021 yilda YouTube'ga kirib kelgan. Aslanboy vazn olish uchun gener iste'mol qilgan. Toshkent shahriga oyiga 500 dollardan to'lab kvartirada yolg'iz yashagan. Tikda 500 ming obunachini yetgani uchun sochini kalga oldirgan. Aslanboyga birinchi kompyuterni dadasi pul terdirib bergan. Aslanboy professional faoliyatini boshlashi uchun dadasi 12 Pro Max telefonini olib bergan. O'sha telefonni Jizzaxdagi katta savdo markazlari biridan sotib olgan. O'sha telefonni rangi ko'k edi. Endi Cross bilan 6 oy uchun 50 million so'mlik shartnoma tuzgan. Bookmakerlardan reklama olish uchun takliflar kelib boshlangan vaqt dadasidan maslahat so'ragan. Aslanboyning dadasi unga qarshilik qilgan. Aslan endi Toshkentga kelgan vaqtlarda Crazy Fox bilan birga turishgan. O'sha vaqtlarda ularning bootcampi Unispotda joylashgan. Birinchi yig'itirgan kompyuterni stream vaqtida sindirib tashlagan. Keyinchalik esa unga GamePoint yangi kompyuter yig'ib bergan. 2023-yilda Aslanning kanaliga 2 ta strayk kelib tushadi. Buning sababi mualliflik huquqini buzgani uchun. Bu kardinal bilan ham ko'plab konfliktlarga borgan. Lekin keyinchalik birga stream qilishgan. Maktab vaqtlar universitet uchun biologiya va kimyo fanlaridan tayyorlangan. 2023-yil oktyabr oyida Jizzaxda internet klubi ochish niyatida. Aslan fikriga ko'ra hozirga qadar o'z orzularining atigi 10%ga erishgan. Hozirda Aslanboyning YouTube kanalida 600 mingdan ziyod obunachilari bor. YouTube kanalida eng birinchi videosi 2021-yil 11 may kuni yuklangan. Eng ko'p ko'rilgan videosi 490 mingdan ortiq prosmotr olgan. Eng ko'p prosmotr olgan short videosi Timur Alixanov bilan qilingan streamdan lavha hisoblanadi. Aslanboy Sagdiana Azimova bilan ham stream qilishgan. Shu stream Aslanning kanalida eng ko'p prosmotr olgan. Eng birinchi YouTube kanalidagi streamni 2021-yilda qilgan. Aslanboy kanalida 4 playlist mavjud. Aslanboy YouTube kanalida umumiy ko'rinishlar soni 57 milliondan ortiqni tashkil etadi. Aslanning yana bir orzularidan biri Rizqi Taho olib berish. Uning sababi hozirgi Malibu'ni o'ziga olmoqchi. Aslan yaqin vaqt ichida shov-shovli biznes qilmoqchi. Aslan asl hayotda jiddiy inson hisoblanadi. Aslanboyning UC servisi mavjud. Aslan fikricha, qabul qilayotganda dangasa odamni
qilinishga olar ekan. Uning sababi dangasa inson ishni tezroq tugatishda ekan. Aslanboy eng yaxshi ko'rgan streameri senator. Aslanboy kim sotib olishni yaxshi ko'radi? Aslanboy yoshligida oddiy tomonlama qiynalgan. Ham YouTube'da stream qilishdan tashqari vloglar ham joylab boradi. Aslanboy TDM'de Teotemirga yutqazgan. BU185 vazni 74. Aslanboy yoshligida ota-onasi biznesi bo'lgan, lekin keyinchalik krizisga uchragan. Emellikni pul topish maqsadida boshlamagan. 50,000 obunachisi bo'lgandan keyin pul topishni boshlagan. Aslan hayotda o'zini omadli deb hisoblaydi. Yoshligida prezident bo'lishni orzu qilgan. Yaxshi yashash uchun ko'p pul kerak deb hisoblaydi. Aslanboy Zo'r TV'da $600 topaman deb yolg'on gapirgan. Aslanboyning sochi turmakka ota-onasi qarshilik qilishmaydi. TikTok orqali birinchi qilgan streamida $1,000 yaqin pul ishlagan. Bloggerlarning reaksiya videolarida mehmon sifatida qatnashadi.